Hop. Mana tay qismini sog' oldik. Yani keyda ozgina solib qo'yay. Yaxshi kayfiyat edi bugun. Kunlar juda ajoyib chiqqan. Ya kayfiyatlar ham ming. Assalomu alaykum. Qadrdonlar, yaxshimisizlar? Tanjonlaringiz sog'mi? Charchashlar yo'qmi? Xudo xolasa mana shu kanalda bugun sizlar bilan birgalikda shu Samarqandga, Urgutiga, Bahrin degan joyga tuxum jo'natamiz. Kimga deydigan insonlar ham bor. Bahrinda doktor bor ekan, Alisher doktor. O'sha doktorga ketyapti. Doktor ham bir maza qilib qo'yazlar, boqsin ha. Ana shunaqa gap. Xo'p, hurmatli obunachilar, hayron bo'lmanglar, bu kanal ham o'zimizniki. Yulduzchadan ketyapti, xudo xolasa, doktor akamizga. Bismillahirrohmanirrohim. Tojik Koreyadan ketyapti. Endi ko'proq Tojik Koreyadan so'raganda, Tojik Koreyadan ketyapti. Bu ham Tojik Koreyadan ketyapti mana. Tojik Koreyadan. Aka, Tojik Koreyadan ko'proq qilib bering, iltimos dedi. Hali Tojikiston olib kelgan bir-birim bor-ku, o'shadan ketyapti. 2 qator qilsam ham bo'lar ekan, men 3 qator teryapman. Xo'p. Bunday qilib beramiz. O'rtasiga tersak obunachilar. Endi uzoq yo'lga yaxshi-da, u chet eldan tuxum olib kelgan insonlar sizlar ham xuddi shunaqangi Rossiyada endi baribir pilarama ko'p. Pilaramalardan shunaqa apelga olib turib, mana qilib terib kelsalaring yaxshi keladi. Biroq salfetkaga chiroyli qilib o'rab berib o'ryapti-yu, bar yo'lda liq bo'ladi, qimillaydi, boshqa bo'ladi. Bu tuxumni o'zi ichida tolasi bo'ladi, kichkina tolasi. O'sha tola uzilgandan keyin tuxum o'sha rivojlanmaydi. O'shuning uchun gapirib solyapman. Vyetnamdan ham ketyapti. Hozir bu yerda Tojik Koreyadan bo'ldi, Yulduzchadan bo'ldi. Yulduzcha o'sha yoqqa qo'yilgan. Choldan kelgan makondan, Vyetnamdan bo'ldi bitta, xudo xolasa. Hop. Madagaskar deydi-yu. Ko'pchilik tuxumni uzuniga qiziqadi. Uzundan beri yumaloq kerak emas deydi. Mana uzuni ketyapti, ko'ryaptimi? Uzuni ketyapti. Madagaskarda o'rtaga qo'yib qo'yay. Hop. Mixtigandan ketyapti. Hozir ulardan ko'rsataman, mixtiganni ko'rsataman sizlarga. Bu ham mixdan ketyapti. Hop, xullas o'pshi 11 ta bo'ldi. O'zdan yaxshimi? Tanjonlaring sog'mi? Uydanglar, xonadon, mahalla-ko'y, hammalar tinchmi? To'ylar bilan, ha? Hozir asa to'ylar ko'paydi. Umra safariga borib kelgan insonlar ham juda ko'p. Mahallada kuniga 3 ta 4 ta shu umra safarida kelayotgan insonlar bor. Kuniga yettaman aylanamiz. Ilohim shu Allohning uyiga bormagan inson qolmasin, hamma borsin. Hamma borsin. Bormagan inson qolmasin. Rossiyada ko'rganlar, mana shular ham Rossiyada ko'p turganlar. Mana shu Apple-ga o'sha anaqadan kelgan. Materiallar Rossiyadan kelgan. Prem Rossiyadan olib keladigan akamiz bor. Hozir ham borsam Apple-ga olib keldim bor. Katta furada yog' o'chirishgan ekan, indamasdan yarim qop oldimda. Aka ketdim, men keyin gaplashamiz deb Apple-ga olib kelib bordim. Hozir buni chiroyli qilib upa-ko'pka qilib yazonli ukalarimiz va taksi ukalarimiz. O'shalarga shuni chiqarib olaman. Ko'pchilik dastlabga borim deb. Dastlabga yo'q. Dastlabga yo'q. Lekin chiqarib beramiz. Hozir Toshkentgacha 50 ming oladi u shopir. 50 ming oladi, o'sha voqea ketadigan insonlarga bu tegishli-da bu. 50 ming oladi. Ipodromga endi uni xizmati 50 ming olgandan keyin uni xizmati ham bor-da. Xizmati ipodromga boradi. Ipodromga yo Xorazmga bo'ladigan bo'lsa, Xorazm Pitekka boradi. Borib, u meni Xorazmlik yurib ketayotgan shofyor bilan gaplashib, telefonni oladida, lekin men karabkadagi nomerga terib turib, shopir nomeriga gaplashadi. Alo deb gaplashadi. Gaplashgandan keyin men shopir Xorazmlik. Mashina ketyapti tuxumingizni, keyin ikkita Xorazmlikni gaplashtirib qo'yadi. Shu bilan keyin u o'zlari ag'ana kutishib ovilaveradi. Bu ham xuddi shunaqa. Hozir buni biz chiroyli qilib Pitekka olib borib beramiz. Shofyor ukalarimiz Urgut Pitekka borib, o'shali Bahrayn ketadigan shofyorlar topib, Urgutga ketadigan shofyorlar topib, keyin doktorga telefon qiladi.
Doktor aka assalomu alaykum. Men Yazovani taksiman deydi. Mana o shofyorni nomerdan telefon qilyapman deydi. Keyin Urgutli shofyor bilan gaplashib oladi. Shuni oladi. Ana shunaqa gap. Shunaqa jo'natamiz. Ana Oxunov akallar kanalim bir ikkitalik xo'rozlarda oyog'ini ko'rsatib qo'yganim uchun vaqtinchalikka yopilib qoldi. Video yuklab bo'lmayapti. O'shanga shu gruppadaglar zerikib qolmasin. Gruppadaglar har kuni so'raydi-da. Qachon video chiqarasiz, qachon video chiqarasiz. Endi paka u ochilguncha mana shu kanalimni chiqarib turaman. Mana shu kanalni ham qo'llab-quvvatlab turaman. Bu ham o'zimizning kanalimiz. Anchadan beri faoliyat ko'rsatganimiz yo'q turibdi. O'shanga mana shu kanalni video qilishimiz ko'rsatib qo'ying deb doktor ukamiz ham xursand bo'lsin. Bahranlik doktor uka, charchamang. Elni xizmat. Doktorlarda bunaqa parinda qaragan vaqti bo'larmikan? Chunki pastga ne ag'daboda elni xizmat yuradi. Bar ertaman qozonda turgandan beri to'g'laga don berib, suv berib, aynalib, uyingizda xo'roz qichqirib tursa, bu boshqa narsa domlachilar. Ko'rgan odam pecheli deb o'ylaydi. Bingo. Ketyapti. Urgut bahriniga. Hop. Urgut deb qo'y. Bahrin. Hop, Alisher doktor deb qo'y.